çimende gül, oyunu görüp aldım vay dadı. İşki dağ arası da çimende gül, oyunu görüp aldım vay dadı. İlk bana bulmaydı o çimende gül, ay ben sana küyüp aldım vay dadı. İlk bana bulmaydı o çimende gül, ay ben sana küyüp aldım vay dadı. Dergidü dergidü kanda idu, yarın bilen şükürümüz amrak idu. Dergidü dergidü kanda idu, yarın bilen şükürümüz amrak idu. Ağdır beni göçen bulan vay dadı. Kızıl güllü demesem çimende gül, goncusunu üzgüm yok vay dade. Kızıl güllü demesem çimende gül, goncusunu üzgüm yok vay dade. Sen yarım ne demesem çimende gül, aa bu şerimde jürgüm yok vay dade. Sen yarım ne demesem çimende gül, aa bu şerimde jürgüm yok vay dade. Dergidü dergidü kandal idu, yarım bilen şükürümüz amrak idu. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Adır beni göçen bulan vay dadey. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Ağdır beni göçen bulan vay dadey. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Dergidü dergidü kandak edu, yarın bilen şükürümüz amrak edu. Aa bir meni de çok bulan vay dadey, aa günde güzel yarın va vay dadey. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yigitlar yaxshimisizlar? Salomatsizlar? Omonmisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom. Ko'rganingiz ko'rishgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Uyg'ur band guruhi edi. Uyg'ur band. Qanaqasizlar yigitlar? Tabiatlar yaxshimi? Salom darajada. Taqdim etilgan ajoyib kursilar. Qayoqqa chiqishimiz kerak? Gilam ustiga mi? Gilam ustidan chiqing. Gilamlarni sop qo'ydim mana oyog'ingizga. Buni ham ochig'ini aytganda shu hamkorlarimiz taqdim etishga hamkorlarimiz borlariga shukr. Rahmat. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum qadrdonlar. Assalomu alaykum yoshlar telekanalini haqiqiy muxlislari. Salomatmisiz? Omonmisiz? Assalomu alaykum bizni tomosha qilib turgan aziz muxlislarimiz. Biz yana bugun sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da didor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, oqshom xayrli bo'lsin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Bahor yaqin, kayfiyati zo'r qilish kerak. Biz efirdamiz. Assalomu alaykum, bizni tomosha qilib turgan azizlar. Bugun ko'rsatuvimiz juda ham qiziq o'tadi degan umiddaman. Hozir aytib qo'ymaymiz sirlarni. Lekin oxirigacha kuzatsangiz bilib olasiz, juda ham qiziq o'tadi. Ammo lekin ijtimoiy tarmoqlarda bundan 10 daqiqa avval men Facebook tarmoqi orqali jonli efirga chiqdim va bugungi mehmonlarimizni bir qismini ozgina sirni ochib qo'ydim. Sirni ochdim. Mana bu stolimiz ustidagi ajoyib u g'aroyib bo'lgan sumkachalarni ham ko'rsatishga muyassar bo'ldim, ammo lekin yulduzi sarpasli sumkali deb o'ylamayman. Yo'q. Sarpalada asar ham qolmagan-ku. Yo'q. Hammasi kuyib ketgan. Ayollarimiz uchun juda ham qiziqarli bo'ladi. Qiziqarli bo'ladi. Ayollar uchun, erkaklar uchun esa bu narsani umuman qizig'i yo'q, ammo lekin erkaklar nimani xush ko'rishadi? Mana dasturxonimiz atrofida 4 ta yigit o'tiribdi. Mana. Mana ular.
ular, mana ular deyishimiz kerak, ammo lekin bizni sahnamiz ortida, ya'ni kameramiz ortida birinchi mehmonlarimiz yana tashrif buyurishyapti. Kimligini aytmaymiz, sir bo'ladi. Ikkinchi bo'limimizning boshida ushbu mehmonimizni ham biz taklif etib, albatta ularni tanishtiramiz. Endi bu yog'iga Anvar aka, siz qosh qovog'ingizga, qosh ko'zlaringizga qarab turamiz. Shuni imlasangiz choy keladi, shuni imlasangiz biz unday bo'lsa, qoshni imlashni boshlayman. Qoshim birin-ketin tepaga pastga tushyapti. Chunki biz birinchi mehmonlarimizga qanaqa choy ichasizlar yigitlar? Mikrofonga. Atkan choy degan choy bor, bilasizmi? Qanaqa? Atkan choy. Bo'ldi. Bo'ldi, ana shu choy. Tarjimasini aytvoring. Men aytaman sizga hozir. Men retseptini ham aytib yuboraman agar xohlasangiz. Tarkibini bilmay bo'ladi. Tarkibida qora choy, faqat achchiqroq qilib damlanadi. Uning ustiga keyin ozgina sut. Oq choy. Yo'q. Oq choy ham qo'shiladi. Qora choy, sut yana nima qo'shiladi? Tuz. Tuz. Sutdan tashqari hammasi bor lekin. Hozir ukalarimiz qaymoqchi. Ukalarimiz uyg'ur tilida sizga tushuntirishdi. Men juda ham kilo kaloriyali choy ekan. O'zbekona qilib aytadigan bo'lsam, shirchoy. Shirchoy. Yo'q, qo'yilmagan lekin ishlab ketdi. Ishlab ketdi lekin. Va shirchoyni ham muhayyo qilishadi ukalarimiz. Bizning restoranimizda hamma narsa taxt. Shu bilganimdacha Anvar aka, shu bir chekkada sigir boqib qo'ygan bo'lardim de. Yo'q, sigir bor, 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 bor. Bormi? Sigir bor, binoyimiz orqasida sigir turibdi uka. Bo'ldi, men sigir oldiga ketdim. Siz qora choy toptiring Yunusxon. Suv qaynatib turamiz. Siz qaynatib. Suv qaynatib turasiz. Ular hamma narsani shay. Biz restoranimizda yo'q degan so'zni o'zi ishlatilmaydi. Shunday ekan, shu restoranimizni tilga ko'p oldingiz-da Anvar aka. Mana shu restoranimizga bir ajoyib dizayner interyeri taklif qilsak, nima deysiz? Juda ma'qul. Bir o'zlarining takliflari bilan mana shu yerga nima qilsak, nima bilan bezatsak chiroyli bo'lar ekan deb maslahatlarni bersalar, nima deb? Bersalar juda ham nur ustiga a'lo nur bo'ladi, ammo lekin birinchi navbatda men dastarxonga e'tiborimizni qaratishimizni iltimos qilardim. Avazbek, mana shu dastarxon ustidagi nozlimatlarga bunday ahamiyat berib kamerangizni burasiz. Mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsangizlar, tomoshabinlarimizga bir narsa aytib qo'yamiz. Uyg'ur millatiga mansub bo'lgan ajoyib pishiriqlarni ko'rib turibsiz. Nomi? Sangza. Sangza. O'zimizni chakchakka asal qo'shilmagan bir ajoyib pishiriq. Marhamat, tatib ko'rishingiz mumkin. Qanday bo'lar ekan? Non, to'qash non. To'qash non. To'qash non. Kichkintakini to'qash non. Haliga shirchoyga mayda-mayda qilib bemalol iste'mol qilsangiz avval. Qattiq. Butafor emasmi? Yo, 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 yo. Maxsus qattiq qilib qotirilgan. Shirchoyga bo'ktirib yesangiz, oldi tishlaringiz haqiqiy. Sinib tushadi. Plastmassa bo'lsa yoki qo'yilgan bo'lsa sinib tushishi mumkin. Yo'q, o'qchog'arma shaklida sinib. Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi? Qaramadingiz. Nima bo'ldi? Voy, bir pastda choy damlab kelindi. Birinchi sabab mana choy tayyor bo'ldi. Pat aytmay turasiz, sut qo'shilmagan, eshitmasin o'zingiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Mehmonlarimizga taqdim etamiz. Taqdim etamiz. Voy. Siz aytgan choylar, ukalarim. Xo'p, bosib yomish qilib, sovuq damlanadi. Bemalol qo'lingiz kuyib qolmasin, qaynoqqina. Yulduz, mana siz ozg'insiz. Bizning restoranimizda hamma narsa shay, tayyor. Bu nima degani? Sen yemas yana bo'ladi deganimi? Siz nima qilasiz? Endi nima qilamiz? Sutimi? Sutni ikkinchi qismda alohida tortamiz, agar rozi bo'lsanglar. Qaymoq olmagan ekan hali ular. Xolasizlar, olib kelgan mana shirinliklardan ham bemalol tanovvur qilaverasizlar. Anvar aka, endi mutolaa uchun har doim vaqt topiladi bizda. Qo'limda bir to'da Toshkent oqshomi gazeta o'z bitta ko'rib. Voy, o'zimizni Toshkent oqshomi. Juda ham qiziqarli va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, Toshkent oqshomi gazetasini olib albatta o'qib chiqing. Buni qo'l ushagandan foyda yo'q. Buni mehmonlarimizga taqdim etamiz. Toshkent oqshomi, vechernyi Toshkent gazetasini o'qiysiz, Toshkentdagi va jahondagi yangiliklardan boxabar bo'lasiz azizlar. Bemalol o'qishingiz mumkin. Toshkent oqshomi gazetasi juda ham bizga oila tarqatmasidan gazeta tarqating. Albatta. Mana shu yerga qo'yib qo'yamiz. Endi Saidaxon. Labbi. Yulduzxon, mana shu tomonga o'tib turasizlar. Mana shu tomonga. Tomoshabinlarimizga mana shu dasturxonimizni ham ko'rsatishimizni iltimos qilardik. Bejiz begona bekorga Saidi bu yerga turib olganlari yo'q. Albatta. Mana bu ajoyib g'alaba. Qo'lingizdan qo'yasiz Yulduzxon. Mana marhamat. Yo, siz to'g'ri qiling. Siz menga bir nima ber degandek bunday qilmang-da. O'rganib qolganlar. Modelga o'xshab turing.
Ana. Mana bu ajoyib bejirim, chiroylikkina bo'lgan sumkachalarga ahamiyat beraman. Rangini qarang, bular chiroyliligini. Qo'shimcha menga mos ekan. Qo'shimcha ilgichli kerak emasmi? Qo'shimcha ilgich kerak, lekin sizga bu ilgich to'g'ri kelmaydi. Sizga mana bu shaxmat juda ham yarashadi. Tomoshabinlarga ko'rsating. Tasvirchilarimizga iltimos qilardik, mana shu ajoyib bo'lgan sumkachalarga ahamiyat berasiz. Bu yerda yana bir nimalardir bor-da. Bu yerda Yulduzxon to'g'ri kamera qarab turar ekan. Adashmasam. Mana. Mana qanchalik yigitlarimiz butun jahon bo'yicha juda ham omadli yurishlarni amalga oshirishmoqda va bugungi mehmonimiz mana shunday chiroyli qarang suvenir shaxmatlarni ham yasadi. Mana bu yerda o'zlari qarang ichida gullar bor ekan. Sayda chaqiring mehmonimizni chaqiring. Yulduzxon taklif etamiz. Yulduzxon bering joyiga. O'nta shaxmat bitta xaf yaxshi chaqiring. Bo'ldi chaqiring. Nargizaxon Qarshiyeva marhamat kutib olamiz. Xalq ko'rsa keling. Ana Nargiza, selam. Assalomu alaykum, marhamat. O'rtamizga o'tirib olasiz. Rasmiy kutib olyapsiz. Bo'ldi. Nargiza, xush kelibsiz. Siz bilan yana bir bor tanishganimizdan xursandmiz. Ijodiy ishlaringizni ko'rganmiz va sizni bugun suhbatga tortishimiz nosida ishlaringizni ham ko'rsatishimiz kerak tomoshabinlarimizga. Avvalo salomlashib olasiz tomoshabinlarimiz bilan. Assalomu alaykum. Hurmatli. Shu ko'rsatuvni ko'rib borayotgan muxlislar. Muxlislarimiz. Hayajon bo'ladi. Nargiza singlimizdan tayinladim-da. Nargiza xon, hayajon bo'lish kerak emas. Yo'l samimiy, mazza qilib ishlaymiz. Bemalol ishlaymiz. Jonli efirlik ham izidan chiqib ketsin deb, baribir nimagadir sizni salovatingiz bosyapti. Bo'lishi mumkin, chiroyli yoqilgan. Chaqirtganligingiz bosyapti-da. Rahmat. Bilmasdan bosib keldilar shu izlarni. Xo'sh, kayfiyatingiz qanaqa? Nargiza. Alo darajada. Endi men bor uzr 10 dan 22 dan bu yoqqa o'tdi. Endi uyda ruxsat olganingizga sizga katta rahmat. Uydagilar ruxsat berganiga katta rahmat. Jonli efirni hozir uydagilar tomosha qilishyaptimi? Albatta. Shuni aytib qo'ying, men shu yerda men 3-chi studiyada men Yoshlar kanalini Yoshlar oqshomi ko'rsatuv restoranida men. Lokatsiyani tashab qo'ying. Giya lokatsiya. Bilishadi. Bilishadimi? Albatta bilishadi. Bo'lsa men mana shu 2-chi kameraga qo'lingiz bilan bunday yani 3-chi kameraga bunday qimillatib qo'ying va yonga kameraga. Bitaklar hammasi ko'rishib turibdi. Bo'ldi, qarindosh urug'larcha. O'zi umuman Yoshlar telekanalini uydagilar ko'rishadimi? Albatta ko'rishadi. Haftada necha marta to'g'risini aytib o'ring. Endi to'g'risini aytsam, ertalabdan kechgacha ishdamiz, farzandlarim o'qishda, kechki payt. Kechki payt Yoshlar kanalida. Yetidan keyin o'tirib ko'raman. Bolajon kanalini. Bolajon kanal kichkina qizim ko'radi ko'proq. Rahmat. Ko'rdingizmi? Rahmat. Siz tomonga ham bir shobada urib ketdi. Rahmat. Soyingizdaman deyman. Anvar aka mehmonimizga keling, divanga taklif qilsak. Saidaxon oldilariga o'tirsangiz, bo'l Yulduzxon mana shu narsani oling deb. Joyingizga qo'lini olib turing shu qizni. Yulduzxonga juda ham ma'qul keldi bu narsalar. Nargiza xon haqimiz. Yulduzxon mana shunday olamga tushib qolsa, anaqa nima deydi, o'zini yo'qotib qo'yadi. Yo'qotib qo'yadilar-da, ko'rib nimadirlar bo'lib ketadi. O'tiring, marhamat. Joyingizni egallang. Mikrofon o'zingizda qolsin, Nargiza xon. Endi birinchi marta bog'chaga chiqqan bolalar bo'ladi-ku. Sekin o'rgacha boshlanishiga soat 10 da olib ketamiz, keyin 11 da olib ketamiz, keyin ko'nikib qoladi. Bu birinchi kelishingiz ekan, ozgina hayajon bor, bilib turibmiz. Qo'rqmang, biz unaqa tergovga olmaymiz sizni. Biz sindirib qo'ymaymiz buni ham. Zo'r ekan. Ana qor malikasidagi esimga tushib ketdi, ana kay borku, yig'ib o'tiradi, yana puzzle'larni. Ya, sindirib yig'ib o'tirmang, juda qimmat kechasiz. Shu namozda ogohlantirib qo'y, sindirib qo'ysa o'zim yig'ib beraman deb aytaman. Ya, yaxshi. Umuman Nargiza pani 10 ga yaqin qo'llarda hunarga egalar. 10 ga yaqin. Yulduzxon, bu yoqqa o'tiring yonlariga. Yonlariga o'tirib ola qoling. Saidaxonni shunda to'g'ri. Oila berasiz, bichkanda o'tirib olasizlar. Bu ayollarga xos, ayollarga mos, ayollar uchun juda ham kerakli narsaligini sezyapmiz. Sezib turibmiz. Mana mashinani ham qo'lingizga ushlab olasiz. Faqat ayollar. Faqat ayollarga. Ayting, hunarimizda erkaklarga ham o'tiladigan darslarimiz bor. Jurnalni stollar yasaymiz. Qo'rqdim, mana yigitni qarshisiga o'tkazib qo'ydim.
Albatta, xudo. 4 ta yigitdi. U yigitlarning tepasiga hozir 2 ta yigit ham bor. Yigitlar ham qolmagan-ku endi biz. Men bojalar oldiga o'tinglar. Bojalar o'tamiz. Marhamat. Yulduzxon nima turib oldingiz yana? Ya qo'lingizni jo'yib turinglar, juda ham chiroyli turganingiz. Boshlandi dedim-ku, anima. Tomoshabinlarni ko'rsatib turing bo'ldi. Qo'y, esporqi 11gacha shu ahvol hozir. 11dan keyin. Nargiz opa, 10 ga yaqin hunar egasisiz. Umuman qiyin emasmi? Yoki bir-biriga yaqinmi bular? Yo'q, qiyinlikcha ham ko'rganim yo'q. O'zim masalan, har xil narsalarni yasashni yaxshi ko'rganim uchun, o'zim dizayner bo'lganim uchun yaxshi ko'raman. Bu hunarlar hali yana ham izlanishdaman hozirgi kunda. Yana ham ijod shu izlanib, yana ham bundan chiroyliroq narsalar yasamoqchiman, xudo xolisa. O'zingiz asli kasbingiz demak dizaynerlik. Ha, dizaynerman. Bularni yasashgacha endi sabab bo'lmasa oqibat bo'lmaydi deydi-yu, nima turtki berdi? Bundan bir 6-7 yil oldin YouTube'da, ya'ni Eronda kanalini ko'rganimda, saytida ko'rib qoldim, shu suyuq yelimdan, epoksidni sumaladan shunaqa har xil dekorativni bezakli narsalar yasayotganini. Shu saytiga qiziqib, onlayn tarifda darslarni olib, shu narsani yasab ko'rishga qiziqdim. Va xudoga shukr, mana hozir uddasidan chiqib, juda ko'p narsalar yasayman. Aynan bu epoksidni sumaladan bitta narsa emas, mingdan ortiq narsa yasab ko'rsangiz bo'ladi. O'zingizning qobiliyatingizga bog'liq, o'zingiz yasamoqchi bo'lgan narsangizga bog'liq. Nima yasashni xohlasangiz, yaratsangiz bo'ladi. Masalan, mana bunga necha kun vaqt ketadi? Endi hozir ustasi uchun 4 soat vaqt ketadi. Aynan o'zini ustasi bo'lsa. Qoyil bir kun ham ketmasa. Demak, Yulduzxon sizga qarab qoshingizni qoqmay, baribir bizani olib bera olmaymiz. Lekin hozircha Nargizaga gapiryapsiz-ku, Yulduzxon ichini titib ko'rdi, nima bor ekan deb. Ichida kosmetikadan boshqa hech narsa yo'q. Yo'q, men bir narsaga, Nargiz bir narsaga hozir uzr, men bor uzr, gapirib uzr, yig'lay, men bor uzr. Uzr, hozir men bir narsa. Sizga yoqdi, to'g'rimi? Yoqdi. Keling, yo'q berildi. Unda emas, olib berish, olib berishmaslikdan emas. Nima dedi? Uni vazni haqida gap ketyapti. Gap uni narxidami? Yo'q, vazni, vazni. Tarqatish boshlandi. Hozir, hozir o'zida mana shu 1.5 kilocha keladi. Yo'q, 450 500 gram chiqadi. Mayli, 450 500 gram chiqadi-yu, lekin ichiga nimadirlar tushgandan keyin 1 kilo bo'ladi. Bu iPhone ortsa keyin tushadi. Ana, nima tushadi? Nima tushadi? Qarshi yarimta g'isham solib qo'yishadi. Yo'q, yarimta. Mabodosiga. Mana bu yerda men aytaman, bu toshlarni 4 soatda o'sha ustasi juda ham chiroyli tarzda yasab beradi. Ammo lekin bir narsaki, buni ichiga tushgan ayollarimizning kosmetikasi, yana nimadir nimadir. Eng tartibsiz joy qayerda, xayrlar? Ayollar sutkasida, to'g'rimi? Barakalla. Erkaklarning avtomobilida. Lekin sumkalar qumayli, mana bularga ham juda ham qiziqayman. O'zi necha yoshdan shogird olasiz? Shogirdlaringiz bormi? Nechta shogird chiqargansiz? 30 dan tepasini olasizmi demoqchilar? Yulduzxon. Nabarot necha yoshdan? Yo'q, Yulduzxon, Yulduzxon, siz shogirdlikka ancha. Yo'q, yoshli qilasiz. Yo'q, men ayta qolsam o'zlari aytsin. Agar hunarni egallamoqchi bo'lsangiz, hunar hech qachon yosh tanlamaydi. To'g'ri, to'g'ri. Yoshga bog'liq emas. Lekin mana bu epoksidni sumalov uchun yosh kerak. 12 yosh, 14 yosh, 16 yoshlarga tavsiya qilmaymiz. 18 yoshdan baland bo'lgan o'g'il-qizlarga yasashga maslahat beramiz. Ha, demak, o'zining nozik tomonlari bor. Misol uchun issiqlik bilan ishlashadi, yelim bilan ishlashadi, tok bilan ishlashadi ba'zan, to'g'rimi? Hozir aytadilar. Shuning uchundir balkim. Xavfsizlik masalalari bo'yicha gapiring, buni yasashda misol uchun xavfsiz tarafi bu ximikat. Suyuq klei. Ya'ni yosh bolalarimizga oshqozonlari, jigarlari, o'tfoklari hali yaxshi rivojlanmagan bo'lsa, ularda allergiya qo'zg'atib qo'yishi mumkin. Shuning uchun tavsiya qilamiz, 16 yoshdan 18 yosh bo'lsa maslahat beramiz. Agar 12 yoshli xohlasa-chi mana. Albatta bo'ladi. Ko'p, juda ko'p ota-onalar murojaat qilishadiki, men farzandim 12 yosh, iltimos shu narsani o'rganaman deb turib olgan. Desa, bizga o'zimizni yo'limiz bor. Masalan, o'zining texnikasi, o'zining yo'li bilan bu narsani o'rgatamiz, lekin oldilardan o'tamiz. Bu narsa shu organizmlariga ozgina zarar yetkazib qo'yishi mumkin degan. Nargiz, o'zi asl kasbingiz dizayner. Interior dizaynerman. Qayerda o'qigansiz? Tekstilni bitirganman. Interyer bo'yicha. To'qimachilik, yo'q, arxitektura. Arxitektura. Arxitektura yo'nalishi bo'yicha o'qigansiz. Gazeta ham ko'p o'qiyormidingiz? Yoshligimda juda ko'p o'qidim. Hozircha.
Hazır, judayam ko'p izlanishdaman. İzlanishda bo'lsa, mana izlanishni davom eting. Mana shu Toshkent oqshomi gazetasini, Vecherniy Toshkent gazetasini ushlab turing. O'qisangiz, ancha-muncha ma'lumotga ega bo'lasiz. Kamchiliklari bo'lsa, uzr, ammo lekin Toshkent oqshomi, Vecherniy Toshkent gazetalari juda ham foydali. Yoningizga qo'yib qo'yasiz, mana keyin. Nargiz opa, bitta nozik savol bor-da. Endi bu savolni Saidaxon berishlari kerak-da, endi biz hisobchimiz. Daromadga kirganmisiz? Daromad haqida gapiring. Eng kerakligi. Qarang, menga yaqin shogirdlari bor ekan. Nechta? Menga yaqin. To'g'rimi yoki mendan ham oshiq? Hammasini taniysizmi? Ha, taniyman. Albatta taniyman. Yaqin bu 2004-yildan beri ustoz shogird ananasiga ko'ra shogirdlar chiqaraman. Faqat epoksidni sumalamas. Epoksidni sumalaga mana xudo xolosa 7-yil bo'ladi. 2004-yildan beri birinchi boshlagan ishlarim shu elita parda, kelin ko'ylak, оформление, декоративный bezaklar, har xil endi hunar hammasiga qiziqib shogird olaman. Ijod qilayotganingizda sizga nima ilhom beradi? Musiqa, qo'shiq, yo bolalaringizni baqir chaqiri, yoki xo'jayiningiz tepangizga keldi, nimalar qilasan, nimalar deysan, yo qaynaningiz, qaynatingiz, yoki uydagilar to'polonimi, nima ilhom beradi? Xo'jayinimni menga berayotgan motivatsiyasi. Qanaqa motivatsiya beradi? Xo'jayiningiz motivatsiya berishi. Gapirib oling. Anvar aka, siz mayli, men daromad haqida savolni javob qolib ketdi. Yo'q, hozir o'sha masalan, nech pul turadi beraman, nech pul sir bo'lmasa agar. Nech pulga sotasiz shuni? Tak, 250 ming. Yo'q, men o'sha uchun so'raganim yo'q. O'choq chidib yo'tar kelib qoldi hozir. So'raganim yo'q. Sizni bitta gonorariz bu. Bir voy uzr aytib qo'yaman. Men bor uzr. Yetkim kelmayapti. 15 kunligingiz, hech bo'lmasa 15 kunligingiz. Aka, 15 kunlik emas-ku, bitta ko'rsatdingiz gonorari. Chopmasan. O'tmas bolta bilan chopdingiz. Endi bolajon kanalda gonorari shunaqaroq-ku. Qanday aka? Men endi men o'sha so'rangim kelmayapti. Sizlar siz ham ana bolangizga bordingiz. Mana senga qo'yib qo'ya qoling. Toqqachiga o'xshab, toqqachiga o'xshab, ana zangi tagidan qars etib kesib qo'yadigan odatingiz bor-ku, Yulduzxon. Siz orqali menga ilhom nima beradi? Kim beradi ilhomni? Musiqa ilhom beradimi? Baxsh beradimi musiqa? O'tirganda sokinmi, shohrami? Shohro bo'lsa tezroq mana bu dumalar-dumalarni ipdan o'tkazasiz. Mayro bo'lsa nimadir bilan la ipa tikdi, doppa tikdim bo'ladi, to'g'rimi? Uyimda farzandlarim muzikani o'qiydi. Madaniyat institutida qizim o'qiydi. Qaysi bo'limda madaniyat san'ati? Maqom. Ha? Maqomda o'qiydi. Demak, o'sha maqom ashulalarini ijro etadi. Taklif qilishimiz kerak. O'g'lim Uspenskiy akademiyada o'qiydi. Nima? Qaysi yo'nalish? U ham maqom. Nasiba Sattorovon shogirdlari. Kelovligini chaqiramiz. Ammo lekin biz bugungi studiyamizga bilasizmi? Ajoyib ukalarimizni chaqirganmizda, Xayrlixon. Uyg'ur band degan bejiz bu yigitlarni chaqirmadi. Bu yigitlarimiz Uyg'ur milliy qo'shiqchilik yo'nalishida ajoyib guruh tuzishgan. Ha yigitlar. Sizlardan ham qarasizchi bemalol choy ichib o'tirib qoldinglar deng. Chiqinglar shuyoqqa. Ko'p choy ichvordinglar deng. Choy ichvordinglar. Sovuq choy ichish zararli hozir. Ha. Shuning uchun yigitlarimizdan iltimos qilardim, bir yana navbatdagi qo'shiqqa taklif et. Yo'q, holing Shohro. Holing o'zingizlarni yo'nalishingizni bilib aytaverasiz. Biz bejiz sizlarni taklif etmadik. Bir o'zlarimi? Bir o'zlarimi? Nima qo'shiq? Gulmaram qo'shig'i, bu ham bir Uyg'ur xalq qo'shiqlarimizdan. Biz endi Uyg'ur band jamoasi nafaqat to'rtalamiz aytamiz, hamma ya'ni solni yakkaxon tartibda ham ijod qilamiz. O'shanga shu xonandamizni tanishtirib qo'yasiz. Arshiddin Abdurahmonov. Arshiddin. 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 Do'stimiz akamiz ham desak bo'ladi, ukamiz ham desak bo'ladi, juda iste'dodli mana hozir yaxshi. Ko'p qirrali qarindosh ekan. O'shanga endi marhamat. O'tkirjon, navbat sizga ham yetib keldi.
taşlı gülmerem. Atmay bu çemi taşlı cinim merem. Paçam çekin aysiz gülmerem. Ey, bana gel gendet elem cinim merem. Paçam çekin aysiz gülmerem. Ey, bana gel gendet elem cinim merem. Qo'shig'i mazmun mohiyati nimadan iborat? Marhamat o'zingizga. Muhabbat degan nima bo'lar degani? Nimada? Gulmaram degan shu muhabbat. Bir piyola choy so'rasam dedilarmi orasida? Xo'p, bu o'sha qo'shig'imizni aranjirovkasini birinchi o'rinda mana Bunyod aka Abdullayev qildilar. Bunyod, turingizdan kam. Aranjirovkasini. Fonli bulaqib berdilar, zamonaviy yangicha usulda. Bu Uyg'ur xalq qo'shig'iga kiradi. Gulmaram ashulasi bu shu Gulmaram nomli bir qizimizga etilgan. Choy sunsam degan joylari o'sha o'zbekchaga tarjima qilsak, bir piyola choy uzatsam degan. Gulmaram bu Gulmira ismiga yaqinroqmi? Gulmaram shunaqa desak bo'ladi. Badanga yaqinroq bo'lsa kerak. Gulmaram. Voy barakalla. Siz o'sha kursiga o'tirishingiz bilan shunaqa chiroyli aqlli so'zlar keladi sizdan. Turga berdilar, bilmayman. Nargizaxon, sizga savol. Bu qo'shiq sizga nima berdi hozir? Bir qanaqadir motivatsiya berdimi? Albatta. İlhomlantirdi. İlhomlantirdi. Birozdan keyin o'sha ilhomlanishni mana shu yerda stol dasturxon atrofida ko'rish niyatimizda bor. Buniyotbek sizga murojaat qilmoqchiman. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Juda yaxshi. Tuzalib qoldingizmi, ukam? Baraka toping, baraka toping. Nima tuzaldingiz? Men ochig'ini aytaman, Buniyotbek savol ostida edilar bugun kelishlari, chunki ancha masalalar yo'q edi. Ani kundagi sovuqdan keyin biroz shamollab qoptilar. Mana kechagi sovuqda yana shamollab qoptilar. Ammo lekin Hakima opamiz mana shu guruhga har doim anu nima deydi, qo'llab-quvvatlovchi motivatsiya berib turadigan opamizga olib kelmasangiz bo'lmaydi buni. Urib turganlarda shuncha kelganlar. Urib olib kelganlar. Mana shu yigit ham mana shu yigit ham shu guruhimizni bir emas, bir katta bo'lagida. Asosiy mexanizm. Ha. Hozirgi qo'shuv to'g'risida ikki og'iz fikringizni ayting. Yo'q joydan bir narsani paydo qildinglar. İcat, ilhom, qayerdan kelsin? Ijod qilamiz. Oldingi aranjirovkasi bor edi. Endi hozir zamonaviy qilishingiz kerak. Qilingan narsalar ham zamonaviy tilda raskachka deyiladi. Tepib turish kerak. Rus tilida raskachka deyiladi. Ha, musiqa ham o'shanda hali jo'shqinlik bo'lishi kerak. Har taraflama hisobini olib qilasiz. Ijro ham keyin endi o'zi uyg'urcha narsalar yaxshida, o'zi qanaqa shiringina. Ha, shiringina, shapalodek, shara shippaq uramiz, shiringina bo'ladi. Men urib turasiz, jozibasi bor. O'shanga qo'l urdi. Yaxshi bolalar yaxshi ijro etib harakat qilishyapti. Barakalla. Ana endi bir narsaga ahamiyat berasizlar. Azizlar, aziz tomoshabinlar, bir narsaga ahamiyat berasizlar. Bu yerda barchasi ijodkor. Bunyodbek ham mana shu klaviaturada, sintezatorda ijod qilsalar, Nargiz singlimiz ham ip bilan haligi leskalarda, yana nima turlarda ijod qiladi. Ikkilovligida ham yo'nalishligi ikki xil. Men hozir iltimos qilardim, agar Saida, agar imkon bo'lsa, mana shu yerda bir nima ilhom parilari kelib bir nima yasab bera olinglar. Sher o'zidami, hozirmi? Hozir, sher o'zi. Imkoniyati bormi, Nargiz opa? Yasab bera olasizmi? Albatta. Aynan nima yasab? Bizga ham yasasak bo'ladimi, Nargiz opa? Qarashorasiz. Albatta, yasasangiz bo'ladi. Yordamlashasiz. Yo, umuman Yunusxon bu ish qilmaganlar. Bu sohadan umuman uzoqdamiz-da biz.
Hazır olasınız. Yasay olamız mı? Albatta yasolasınız. Eğer siz de o şey yasaşki kızı kışıyız buysa, albatta yasolasınız. Sizge ne mi kere ayeti? Nergize. Kim kere? Hazır aynen uzun bilen. Milli uzumuzda anor yasayımız. Uzun bilen mahsulotlar op kigenmen. Ruhsat versiniz yasayımız. Ol, hayırlı. Joy ege. Yıldız Khan, gelin sizin. Tükendi mi? Onu alıp getirin. Ol, sizge joy kere mi joy? Albatta. Albatta kere. İmtiyazlı tükendi mi? İmtiyazlar tükendi. Başta imtiyazlar. İmtiyoz. Harilla kelin yordam. Xo'sh, azizlar. Azizlar. Joy tayinlaganimga qadar men bir kichik e'lonni aytib qo'yishim kerak. Bizga juda ham kerakli bo'lgan va yana ham kerakli bo'lgan bir vazifa bor. U ham bo'lsa kichkinagina tanaffus demoqchisiz. Kichkinagina tanaffus. Foydali tanaffus. Foydali tanaffus. Bizga foyda. Yoshlar kanalida reklama. Thank you.
Sherbek, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush ko'rdik, xush ko'rdik. Voy! Qanisiz? Xayrlo. Labbay. Xayrlo. Chiqaveraymi? Ya, olib kelvering. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Marhamat. Sherbek, xush ko'rdik. Xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Men bor, uzr. Endi ochig'ini aytganda biz bunaqa Anvar Hakimovich. Rahmat. Biz bugun nima deydi, master class mahorat darsi. Mahorat darsi endi shugacha boyib ketdim. Anvarki juda yaxshi boshlashdi. Qarang, fartuklarni kiyib olib, fartukni kim kiygani ko'rinib turibdi. Niqob, perchatkalarni deymiz, qo'lqoplarni kim kiygani ko'rib turibmiz. Kim ishlayotganini ham ko'rib turibmiz. Yana o'xshayaptimi? Sherbek ukamiz qarang, motivatsiya berib, qarang, qo'shuvlarni zo'rni aytib, mana Yildizxon sizga motivatsiya berdilar. Yo'q, men Sherbekda ancha yillardan beri bir savol bergim keladi Sherbekka. Keldi, mana shunda yonlarga keldi payti. Sherbek bilan biz Said savol berganda biz siz chetroqga turishni o'rganganmiz. Marhamat. Yo'q, turavering. Yo'q, Sherbek bilan biz institutda potochni kurslarda o'qiganmiz. Arsenekada o'qishgan, birga o'qiganmiz. Dramatik aktyorlik kursida o'qigansiz. Yaxshi rolni o'ynab turdingiz, lekin birdaniga qo'shiq aytishni boshlab ketdingiz. Nima turtki bo'ldi? Nima uchun musiqali dramada o'sha payt o'qimadingiz? Yoshlikdan qo'shiqqa qiziqishim bo'lgan. Lekin hech ham institutda qo'shiq o'qiganingiz ko'rmagandim, to'g'risi. To'g'ri, bilasizmi, haligi san'atda yoshlikdan qiziqish, kelajakda estrada xonandasi bo'lish niyatim bor edi. Bu aniq maqsad edi. Lekin o'sha institutda aktyorlik teatr va kino aktyorlik fakultetida o'qiganman. Bejizga emas, sahnada o'zimni tutishim, qanaqa gapirish, etika, estetika, madaniyat, shu hammasidan saboq olganmiz. Bu mana shu hozir ijodimda asqotayapti. Xudoga shukr, yaxshi ustozlardan ta'lim olganmiz. Lekin nafaqat xonandalik, balkim aktyorlik faoliyatingizni ham davom ettiryapsiz. Aktyorlikni ham juda ham yaxshi ko'raman. Goh-gohida bir teatrda, spektaklda rolda o'ynagim kelib qoladi. Kinolarda o'ynaganman. O'sha mashhur. Menga ko'p omad olib kelgan. Merskivich. Merskivich. Endi Sherzodbek kelarkanlar, bugun studiyamizga mehmon bo'lar ekanlar, ko'pchilik sizni ko'z oldiga keltirib ola olmaydi. Bahona bor bizga. Merskivich degan kinoni ko'rganmisan deyman. Merskivich. Savol o'rinli. Ana, Merskivich haydagan bola bugun keladi. Yo, Shodiyevman deyishadi. Kiga? Chunki sizni hozir oxirgi so'nggi vaqtlarda ochig'ini aytsam, haqiqatdan ham yo'qotib qo'ydingiz-ku. Shunaqa qo'shiqchilikda kamroq ijod qildim oxirgi paytlar. Nimaga? 4-5 yil bo'ldi avtorlik qo'shiq yaratmaganimizga, mualliflik qo'shiq. Endi yaqinda ko'p yangi qo'shiqlarimiz bor. Yaqinda chiqadi. Tomoshabinlar sizni sog'ingandi. Albatta, albatta. Har joyda aytadi. Nega qo'shiq aytmayapsiz? Nega qo'shiq aytmayapsiz? Aytaman. Lekin bu degani pauza, dam olib qoldim degani emas, xalq xizmatidamiz. Har doim xalqimizni yaxshi kunlarda xizmatda yuribmiz. Qaysi tomonlarda asosan? O'zbekiston qaysi hududlarida? Asosan Jizzax regionlarida, Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo. Voha tomon. Voha tomon ko'proq. Viloyat shu tomon. Ora-orada vodiy ham chaqirib turadi. Shunaqa. Toshkentda ham ko'proq. Bugun premyera bo'ladi deb aytdingiz-a? Ha. Bo'ladimi bugun? Yo'q, hozirgi qo'shiqlar haqida ham bir qisqacha gapirib o'tsangiz. Yo'q, haqiqatdan hozirgi premyera qilaman. Ajoyib qo'shiq e'lon bergan. Yo'q, premyerani eshitdim. Premyeraga ham qo'shiq bor. Bu qo'shig'i tarixiy keladigan bo'lsak, bu qo'shiq o'sha buyuk adiblarimizdan Bobo Rahim Mashrab g'azallari bilan bastalangan Arzimni aytay bodi sabog'a, bizdin duolar ul dilraboga, ko'zlari cho'lpon, sarvi xiramon, zulfi parishon, qoshi qarog'a, qomati larzon, va'dasi yolg'on, turmadi hargiz ahdu vafog'a. Ana, to'g'ri topildi. O'zi bastalanib, o'sha menda bir anaqa intilish bo'lardi-da, shu g'azallarni bastalab shu yoshlar eshitadigan zamonaviy talqinda kuylash niyatim bo'lardi, shu amalga oshirmikan, shu natija berarmikan degan bir xohish bo'lardi, lekin ancha natija berdi bu qo'shiq. Men bir savol so'ramoqchiman-da, ko'yingizga kelib qolmasin, iltimos. Xo'p. Men hozir xayrlar bilan shu kamera ortidan sal kichkintakini bahslashdik-da. Aha. Bu yo'nalish Rustam G'oyipov yo'nalishiga o'xshashmi? Yo'q. Davron G'oyip. Rahmatli Davron G'oyipov kabi. Sizning ijrolaringiz qaysidir burchagicha meni nazarimda Davron G'oyipga ustozi ta'birlari bo'yicha
Rustam Boyevga o'xshab ketadi. Siz o'zingizdan eshitdingiz. To'g'ri, bu insonlar, bu san'atkorlar o'zbek estrada shou biznesida juda ham katta bir o'rin, o'zini tamal toshini qo'ygan ustozlarimiz bo'ladi. Men bu san'atkorlarimizni o'zimga ustoz deb hisoblayman. Rustam G'oyipov, Davron G'oyipov mana yaqinda olamdan o'tdilar. Juda ham yaxshi insonlar. Shunday ekan, bularni qo'shiqlarini juda ham yoshligimdan ko'p tenglab, o'zimga kerakli bir motivatsiya, kerakli bir saboqlar olganman. Shu qo'shiqlarimda aks etadi. Ana, demak, xohlaysizmi, yo'qmi? To'g'ri. Bundan lekin faxrlanaman. Yo'q, biz ham faxrlanamiz. Shunchaki kichik bahsga nuqta qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, ikkalamizning fikrimiz bir xil ekan, Anvar aka. Qani qasi ikkalamizning fikrimiz bir bo'ladi? To'g'ri. Yo'q, ikkalamizning ham joylari bormaydi deyapti. Yo'q, to'g'ri. Xayrli, qanaqasiga bir bo'ladi? Men sizdan go'daliroqman. Vez anaqa yukim og'irroq. Lekin yetib olyapman, ko'ryapsizmi? Ancha xichamsiz-da, lekin fikr har xil chiqdi. Men Rustam aka yo'nalishini tanladim. Men aytmoqchi bo'lganim bular aytibdilarki, ikkalovlardan o'rganganman deyaptilar. Demak, ikkalamiz ham 50 50 bo'ldi. 50 50 bo'lsa, 50 50 ni qo'shsa nima bo'ladi? 100 bo'ladi. 100 bo'lishi uchun biz yana pastroq tushdim men. Bizni chaqirishimiz kerak sahnaga. Qaramiz. Yo'q, sahnaga chaqirishdan oldin Anvar aka qaring, Yulduz xonim bir juda ham qiziqarli. Biz iltimos qilib qolamiz. Mana shuni olib berish oldim. Ha, anaqa kasbchilarimiz. Mana shunda Yulduz xon qo'llaridagi yordam beraymi? Nargiza opa Yulduzxon o'xshata olyaptilarmi? Bir narsa chiqadimi? Nima bo'ldi? Ishqilib bir kinoda bo'ladi, gusht yetgandi, voy ko'plik ketdi bo'lmaydi. Marhamat, ayting. Yirik planda mana buni olib berish. Olib berishyapti. Olishyapti. Ha, mana siz yirik planda turibsiz. Quyish kerak. Quyavering. Chiroyli qilib qo'ying. Ixtiyot bo'ling. Servis siz ham ko'rdingiz-a, kuzatdingiz-a? Ha, kuzatib turibman. Hozir qo'l kelyaptimi? Nargiza, biz nima yasayapmiz? Albatta. Anor, o'zimizning milliy anorimizdir. Aytdir, ranglar tutib qolyapti. Anorni o'xshatdim lekin boshida. Anorni o'zi kesib kelingan, endi ranglar bilan anorni ishlayapmiz. Anorimizni o'rtalari qizil bo'lib, chekkalari avtobda kuygan anor bo'ladi. Hozir mana bardovi to'q anor rang bilan. Tomoshabinlarga ham ko'rsating shu idishdagi rangi. Imkon bormi? Bor, albatta bor. Bu rangi o'zingizlar hozir chiqardingiz, to'g'rimi? Maxsus o'zlarining kraskalari bor. O'sha kraskalar bilan ishlayapmiz. Yashang. Demak, hozir ikkinchi rangini ham qo'yasiz, shunday? Albatta, hozir bu uje reaksiya kirishni boshladi, mana ushlab ko'rsangiz, qizishni boshladi. Hozir ketib bo'lasiz. Qizishdi. Sizga keraksiz. Birinchi, ana botqa tayyorlayotgandek bo'lar ekansiz. Yo'q, men o'shanga ahamiyat berdim, Yulduzxon. Siz qo'lingizga shu cho'pchani olib, qora idishni olib, shu ko'lab mehr bilan Sherbeyga qaraganingizda men bir g'alati bo'lib ketdim. Sizni qoshlaringiz bir-biriga shunday yopishib, shunday qaradingizki, xuddi nimadir ko'lab turib, nimadir o'ylagandek bo'ldi. Gap yo'q, qoshlaringizchi, qoshlaringiz. Yusobot mustini eslatib oldi. Yo'qlanib ketgandi, aytmaysizmi? O'shanda Ben bekar hem de başka kegenim yok bu. Ben Şirbe'nin koşuğunu hem eşitliyordum kendim. Yani hazır işlemler var mı? Hala bakar mıyken hazır çek cüde yapmıştık. Nergiz ağam biz sizge halak vermeyemiz mi? Yok. Eğer de bir yani motivasyon verip koşuk dinleşke hakşı olsa. Albatta. Albatta koşuk verelim. Şirbe kandı koşuk cüde. Kandı koşuk. Anora ki bilasın mı? Ben şu efirge kirişimden aldım. İçtimai tarmağda uzun mu? Instagram sahifemde şu kirişimi bildirgendim. İşte Cuma günü 22.00'da Yaşar Akşamı da ko'rishamiz. Shunda ko'p muxlislarim menga o'sha Merskvich kinosidagi Daryo mane degan qo'shig'i kuylab bering deyshtdi. Hozir aynan kayfiyat ko'taradigan palla qo'shig'i. Maqul. Agar ijozat bersanglar albatta. Bemalol qo'shiqning nomi Daryo mane. Daryo mane qo'shig'ini tinglaymiz. Hurmatli tomoshabinlar. Muxlislar talablariga binoan. Muxlislar talablariga binoan Daryo mane inobatga olamiz. Daryo mane, dengiz mane, oshiq bo'lib qoldim mane. Seni sevib, yonib kuyib, ishqqa to'lib qoldim mane. Daryo mane, dengiz mane, oshiq bo'lib qoldim mane. Seni sevib, yonib kuyib İşqa tulib qoldim mana
yakalıyorsan bahtli bulamam, kugül bersen bahtli bulamam, hayaller geç ulga olamam, şayd olmadım dertler bulamam, ad olmadım bahtli bulamam, derya olmadım yonaman yonaman, dengiz bulup dolga olamam. Derya olmadı, dengiz bana, avşuk bulup kaldım bana. Yanadan hoş kutlasan, senge tamon intilemem. Meni qanday unutasan, men tamon baxt oqarmikan, taqdir kulib oqarmikan. Seni deya yonib kuysam, yomg'irlaring yog'armikan. Daryo mane, dengiz mane, oshiq bo'lib qoldim mane. Seni sevib, yonib kuyib, ishqa to'lib. Merhaba tabii, merhaba. E'tiboringizni mana shu bizning qizlarimizga yana qarashinglarni iltimos qilaman. Mahorat darsiga. Bu yerda mahorat darsiga qaratasizlar. Borgan sari anorimiz pishib boryaptimi deyman Yulduzxon. Sizning qo'lingizga tushgan barcha moslamalar qo'lingizda bir o'nchoq kabi o'z harakatlarini davom ettiradi. Qarashib yuboring bu yo tarafdan. Mana bu tarafdan. Nima qilasiz? Juda chiroyli chiqdi. Supurarkansiz. Xayrullo, supurarkansiz. Xayrullo. Ha, bo'lmasa siz supurgunga qadar men yigitlarga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Aziz mehmonlarimiz, charchab qolmadinglarmi? Xush ko'rdik. Qanaqasizlar? Rahmat. Bilmaganliklarni o'rganib o'tiribsizlarmi? Yashaylar, yashaylar. Men sizlarga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Labi? Abiyani qo'lingizga. O'tam beri Xayrullo ko'tarib yuribdi. Nimaga ko'tarib oldi? Bo'l, shiqildo, shiqildo. Shiqildog'imiz. Yigitlar, birinchi ko'rsatuvimizga sizlarni taklif qilganimizda mana shu asbob to'g'risida so'ragan edik. Yana bir tomoshabinlarimizga eslatib qo'ysanglar, nima asbobligini? Marhamat. Ha, bu Uyg'ur milliy raqs ansamblida ishlatadigan sapoy. Mana mana qo'lingizga olasiz, qanaqa ishlatishini shunda ko'rsatib qo'ying. Sapoy andaq bo'lib, chalg'i. O'tirib bemalol, bemalol o'tirib joyingizga. Endi buni o'tirib ko'rsatib beramayman. Buni ko'rsatganda shu mana o'zimizni sho'x ashulalarimizga chiqindi, raqsga tushganda. Kameraga ko'rsatdik, kameramiz mana uchinchi kamera. Harakat davomida o'ynab, o'zini erkakli milliy ayol bilan o'ynashganda, raqs davomida ko'rsatib o'ynaladigan bizga qasb bor. Bir sapoyliklar. Mahobatni bildirar ekan-da. Harakatlarni, raqs harakatlarini ko'rsatib bersangiz bo'lar ekan. Mana Anvar aka bilan Xayrullo aka zarildi. Qanaqa harakatlar? O'rtaga chiqing, qanaqa harakat borligini ham shunda ko'rsating tomoshabinlarimizga. Opa, usul ketdi. Hay yigitlar. Anvar aka, beringiz mikrofonni. Otishinga bag'uncha Praydu beşkirim bağı, praydu beşkirim bağı. Hecep mu yaman eken, küye kotunum dağı, küye kotunum dağı. Oy gülayım, şürekim köyü dudayım, kanda kılır mezgül ayım. Oy, nege bar mez yarim.
mene senim men senim bu makinim men al şu mazari da kinim ma talabağa gülüm men sitem alğan kolum men sitem alğan Nima qildingiz bo'pti hozir men anglamay qoldim. Bo'pti, o'zi harakat bo'ldi, oxirgi harakat. Usuli mana o'ynayotganda mana raqqosa qizimiz o'ynab kelyotganda chizani qo'yib turib, tirsak bilan urib. Ha. Ya qoya. Tirsak bilan. Ha, birinchi harakat. Bu ma'noni anaqa ma'no bilsangiz, voy dod, qaddamingga hasanat. Qaddamingga endi men 4 metr oz buna qila olmayman, shunga qonim xalaqit berib qoladi. Yerda qo'ydim, voy dod, qaddamingga hasanat. Yok bu aslında bunu juda katta texnologiyasi bor. O'ynashi o'zi biz endi uncha-unchasini bilmaymiz. Endi bizani bir odatimiz bor. Quruq gap quloqqa yoqmaydi. Shuni ko'rsatib beraman. Yo'q, qo'ldan kelmagani uchun quruq gaplar tushib. Aslida u o'sha hozir ani tirsakni jaynak degan dvijeniyasi bor. Dvijeniya deganda o'sha bir tizzaga o'tirib, jani ani nima deydi? Qadaminga hasanlat. Kim oladi yo? O'zimdan lapa milliy milliy o'ynab turganda o'sha yerda tirsak bilan ham tizza bilan ham o'tirib yasha degandek boyisiz aytgandek to'xtab. Qo'yilma, qo'yilma. Ana endi savol ketidan savol tug'iladi. Kim qayerni tugatgan? Marhamat. Kimdan boshlaymiz? Kim qaysi oliygohni tugatgan, qayerda xizmat qilgan? Men eshitishim bo'yicha qo'shni davlatlarimizda ham, Qozog'iston, Qirg'izistonlarda ham bir mashhur bir ansamblda ham xizmat qilib kelgan ekansizlar. Rasuldan boshlaymiz. Rasul Ro'ziyev, do'stimiz. Shu. Ismim shu, Rasul. Biz endi shu bolaligimizdan musiqaga qiziqib kelganman. O'zi shu musiqa maktabida rubob chalganmiz, bolalar musiqa maktabida. Ana undan keyin Hamza Hakimzoda Niyoziy nomidagi Respublika musiqa kollejida o'sha payt hozirgi kunda uyat bo'lsa ham bilmayman. Nomi endi yengillashgan bo'lishi mumkin. Chunki o'sha yerda an'anaviy sozandachilik bo'limida o'qiganmiz. Undan keyin ko'p yillar shu xalq xizmatida yurdik. 2012'dan adashmasam 2017 yilgacha Qozog'istonning Olmaota shahrida Diyor ansambli bor edi. Xalq ansambli edi o'tib. Uyg'urcha Diyor ansambli. O'shani tomoshabinlarga tushunarli qilib aytmasangiz. Diyor ansamblida nima musiqiy badiiy rahbar bo'lib ishlaganman. Shu ustozimiz Bunyod aka Abdullayev boshchiligida ular ham bo'lganlar. Hamisha yonimdalar. Hamisha podjerishka qilib yordam berib turadilar. Bu yerda ham shu Bunyod aka shunaqa ishlarni boshladik deb nima qildik? Hamisha yonimizda. Endi bu yoqqa kelsak, shu bu yoq akamiz ko'rinishi yosh bo'lgan bilan eng qarisi bizlar orasida. Yo'q, unaqa demang. Yosh. Qariyamiz deymiz endi. Erkalatamiz shunaqa qilib. Nuriddin Gaziyev ular ham necha yildan beri o'zi faoliyat ko'rsatib, hattoki Yakkaxon konsertini berganlar Olmaota shahrida. Yakkaxon konserti o'zlarini bir ikkita albomlari ham tayyor aslida. O'zbekiston Uyg'ur diasporasi, ya'ni juda ko'p odam taniydi. Ular ham shu Olmaotada ancha-muncha ishlab, undan keyin bir Koreyalarda yurib, u yoqda ham faoliyat ko'rsatdilar musiqa bo'yicha. U yerda, Koreyada, Koreya davlatida. Mana yaqinda kelib, endi shunaqa bo'lib qoldiki, shu Sergeli madaniyat bo'limi qoshida shu guruh tashkil qildik. Yashanglar. Shu sekin-sekin mana ukalarimizni, do'stlarimizni tortib, yanada kengayish arafasidamiz, xudo xolisa. Ana shu o'rinda tomoshabinlarimizga bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimiz. Agarda bu reklama o'rnida ko'rmaysizlar, bu oddiygina bir ukalarimizning xizmatlaridan foydalanish kerak bo'ladigan bo'lsa, ularning ijodlaridan, san'atlaridan, o'zimizda masalan to'y hashamlar bo'ladi, yaxshi kunlarimiz bo'ladi. Sizlarni Sergeli tumanidagi madaniyat markazidan topsa bo'ladi. Bo'ladi. Albatta. Shuni bilib olsanglar bo'ldi aziz tomoshabinlar. Qo'shni ekansizlar, qo'shni ekansizlar, bemalol. Sergelidan 10 qadamlarda yangi hayot tumanida turaman. Sherbekni qayerdan topamiz? Sherbekni qayerdan topamiz, rost. Sizni qayerdan topamiz? Men hamma har joyda borman. Yo'q, har joyda borsiz. Instagramdami, Telegramdami? Instagramda, Facebookda, ijtimoiy tarmoqda, o'sha sahifalarda hammasida borman.
Emalol sizni ham nobada yaxshi kunlarimizda da, to'y hashamlarimizda da, yaxshi kunlarda xizmatga chaqirmoqchi bo'lsa, bemalol O'zbek konsert. O'zbek konsert. Choyxona bo'lsa chaqirsak bo'ladi, choyxonaga chaqirsak bo'ladi. Lekin Instagramda o'sha Sherbek Shodiyev deb yozsa, o'sha Instagramda bor, administratorlarning nomerlari bor, o'sha shu narsa bilan shug'ullanadigan. Sherbek, bir narsaga hayron qolaman-da, ba'zi vaqtlarda biz to'g'ridan-to'g'ri firma. Fikrimni yomon uchrasiz, xayrli. Kerak. Agarda aslida menga qaratilmagan bu gaplar. Bo'ldi, tushunasiz. Ko'pchilik mana shu ijtimoiy tarmoqlarda san'atkorlarimiz o'zlarining raqamlarini qo'yishmaydi ko'pchiligi. O'sha ma'murlarini, yordamchilarining raqamini qo'yishadi-yu, raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, bir pas turib qo'ng'iroq qiling deb nimagadir cho'zib yuborishadi. Siz o'zingiz raqamingizni qo'yganmisiz? Manda o'zimniki yo'q, lekin administratorniki bor. Lekin u yaxshi gaplashadi. Bo'ldi, tushunali. Ishni yengillashtirish kerak, ijod bilan band bo'lasizmi, qo'ng'iroqqa javob berasizmi? Dasturni yoki o'sha to'y qilayotgan odam men so'rasa, men ham gaplashaveraman. Bundan og'rinmayman, bemalol gaplashaman, chunki xalqimiz juda ham ana mehribon xalq bizniki, anaqa o'zidan ketib qolgan xalq emas. Har doim ko'pincha o'zim bilan ham gaplashishadi, to'ylarga chaqirishadi, o'zim gaplashaman, o'zim savdolashaman. Ha, yaxshi, xizmatlariga har doim tayyorman. Endi men ham o'zimni Instagramda o'zimni telefonlarimni, telefon raqamlarimni qo'yganman, ochig'ini aytganda o'zim bilan o'zim gaplashaman. Ma'murlari ma'murman, lekin buni ma'murlikka qabul qilganman, raqam o'zimniki. Xo'sh, Nargiz aka charchab qolmadingizmi? Anvar aka, Sherbekga savol kelib tushibdi. Yoshlar oqshomi Telegram botimizdan. Ha, bo'ldi. Boshlovchilar, Sherbek akaga bir savolim bor edi deb Jasorat G'aybullayev savol beribdilar. San'atga kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Ota va onangizning fikrlari qanday bo'lgan? Albatta javob bersinlar, debdilar. San'atda o'sha Alloh yuqtirmasa, o'sha ilohiyotdan biri yuqtirmasa, kirib kelish qiyin. Oson emas, lekin bu sohada yurganlar ham bor, lekin haqiqiy iste'dod egasi, haqiqiy san'atkor, san'atkor bo'lib tug'ilish kerak. Shunday ekan, yoshligimizdan shu san'at sohasida aqlimizni tanigandan buyon shu san'atga qiziqamiz va bu sohada ancha vaqt sarfladik, ancha mehnat, masalan, institutdan oldin tugaraklarda o'qidik, maktablarda san'at bayramlarida faol bo'ldik, shahar bo'yicha har doim birinchi o'rinlikka intilardik. Undan keyin oilada bormi san'atkorlar? Yo'q, oilada yo'qdi. Institut tugatdik, institutdan keyin magistr o'qirdik. Shu sohani ustasi bo'lishga hozir ham izlanamiz, hozir ham o'qiymiz. Shunaqa. Yashay. Gapingizni bo'lamiz. Nargizaxon, hormanglar, charchab qolmadinglarmi? Nimadan nimalar yasadinglar va yoningizdagi mana bu ajoyib Yulduzxon singlimiz sizga yordam berdilarmi haqiqatdan yoki yordamchi bo'ldilar? Xalaqit berdilarmi nima desangiz? O'zlariga men savol bersak bo'ladi qaytaman. Bugun men ularga savol beraman. Savol berdi. Menga savol berding, uning o'rniga men javob beraman. Yo'q, qanaqa bo'ldi demoqchilar, men bitta narsani aytib o'taman. To'g'risini aytaman. Mehnat darsida ham narsa yasamaganman-da. Hattoki qiziqmasam, hozir juda ham qiziqib ketdi. Rosa yaxshi ekan. Shogirdingiz o'rinsiz deb ko'rdingiz. Gaplash kunilarcha mana qilib bo'ldik biz. Yana bitta narsa, eng asosiysi asablarni tinchlantirar ekan. Bor gap ekan bu. Asablarni tinchlantirar ekan. Senda kim qurib berdi? Senda meni qarashdim-ku. To'g'ri, siz ham qarashdingiz, lekin asabni tinchlantirgandan tashqari kayfiyatni ham ko'tarar ekan. Nahotki men yasadim degan narsa. Hozir bu endi qancha vaqt kerak ekan? Ustozingiz mana Nargiz opa ham sokin insonda, asablari joyida. O'zi bilasizmi nima? Ba'zi bir psixologlar o'z mijozlarini Nargiz opaga jo'natishar ekan. Albatta. Ko'rdingizmi? Shunaqami? Bor gap ekan. Hozir o'zim ishonchga tushgan insonlar kelib mana shu yerda mehnat qilsa, o'sha depressiyadan chiqib ketar ekan. Yulduzxon borishlari kerak. Ishonch hosil qildim. Ha, sizlar ham. Ko'p bora aytganman-da, mana shu men ayol psixologmiz. Ayollar ham depressiyaga tushadi. Erkak kishi ham vaqti kelganda depressiyaga tushadiki, biriga bir nima sabab bo'lganda. Men ko'p marotaba aytganman, mana shu ukalarimga ham aytamanda, bizda vaqti kelganda shu ijodiy depressiyaga tushgan paytimizda men do'stimnikiga dalaga chiqib ketganman, bog'imga. Traktor haydab yer chopganman, ochiqlik. Yo'q. Foydali bo'lgan ekan. Mini traktorda yer haydaganmiz, uzumlarni xomto qilganmiz. Xullas, kerak ko'p ish qilganmiz. Buni qo'shni atrofdagi do'stimga bunday qarabdi. Ana yigit juda ham ana artist bolaga o'xshar ekan degan savolni berishgan. O'rtamga yetib qo'ygan, maligim yetmagan deganman. Lekin chitromonlarda, ana XB toza paxtadan kelgan maykalarda, bu etiklarda mazza qilganman. Lekin haqiqatda har bir inson o'ziga yarasha shu
nima deydi, mana shunaqa narsalarni o'rganib olsa haqiqatdan yaxshi bo'lar ekan. Mehnat hamisha foyda keltiradi. Ha, Yulduzxon, Yulduzxon, mehnat hamisha foyda keltiradi. Mehnat darsiga kirish kerak edi. Mehnat darsiga kirish kerak. Bahonada shokoladda to'g'ilgan masala kerak menimcha. Voy, voy shokolad deganki. Yo'q, shokolad degan. Shirin narsa, shirin narsa. Shirin narsa. Har doim shirin narsa shirin bo'ladi. Shirinlikni ko'p yeyish kerak emas, ammo lekin xayrli. Reklamani albatta ko'rish kerak. Unda juda ham ko'p foyda narsa. To'g'ri, shirin tanak. Yoshlar telekanalida reklama. Ayısın
katta rahmat. Sağ bo'ling, salomat bo'ling, omon bo'ling. Yana ham kayfiyatni ko'tardingiz-da, ochig'ini aytganda, men yigitlarimizni ikkitasidan javoblarni eshitolmay qoldim, chunki bo'yisi Sherbek o'tib ketib qoldi. Xo'p, Murodbek, bahonada. Mana mikrofonni olasiz. Siz qayerni tugatgansiz? Kasb-koringiz nimada? Qayerlarda bo'ldingiz? Nimalarni ko'rdingiz? Yoshligidan shu o'zi qiziqardim. Ashul etishga. Lekin axborot texnologiya universitetini tugatganman. Telekommunikatsiya bo'yicha specialistman, shu aloqachi. Aloqachi? Siz bizga juda ham kerakli mutaxassis ekansiz. Nimaga televideniyega mana shu tele markazimizga ish kirmagansiz? Taklif bo'lgan bo'lsa kerak. Hozirgi kunda bir firmada ishlayman, o'sha aloqa bo'yicha administrator bo'lib, o'sha CRM tizimlari bilan ishlayman, no bo'sh vaqtlarimda shu musiqaga qiziqishim kuchli bo'lganligi uchun ustozlarim o'sha Uyg'ur filarmoniyasida xizmat ko'rsatgan To'lg'oy aka Roza bo'ladilar. 20 yildan oshiq ishlaganlar. Shu dutor chalishimni ko'rib, o'zim senga ustozlik qilaman deb o'rgatib, hozirgi kunda shu Uyg'ur band jamoasida birga faoliyat olib kelyapmiz. Sizni ishlayotgan ishxonangizdagi hamkasblaringiz qo'shnichiligingizni bilishadimi? Ha, bilishadi. Dutor chertishingiz ham bilishadimi? Ha, bilishadi. Tanaffus paytida dutor chertib ber, bir maza qilaylik desa nima qilasiz? Chal berasizmi yoki? Albatta, albatta. Olib kelaman, har doim mashinamda yuradi. Gitara desa gitara, dutor desa dutor chalib beraman. Lekin Anvar aka kompyuterlar ishlamay qolganda bir error berilganlarda mana shu bitta dutorni olib chalib bersalar. Rubobni ham chala olasizmi? Rubobni ham qo'lda kelguncha ozgina chalamiz. Qan bir ispatini qilingchi. Mana shunaqa sinab qoladigan odatim bor-da bir-bir. Ha bo'lmaysizlar. Qani? Joylarga o'tirib olsangiz ham mayli. Suriling ukam. Yashang. Bo'ldi. Avtobusda joy topilar suriling. Lekin bugungi kunda juda ham kerakli bo'lgan kasb egasi ekanlar. O'tkuri, u kechirasiz, O'tkurjon, yordam berib olasiz. Qarindoshlaringiz ko'p Anvar aka. Doirada ham chertib turamiz, rubobda ham chertib turamiz. Xohlaganingizda. Bida oling. Katta rahmat. Endi bir masalaga gap isboti bilan bo'ladigan narsalar bo'lib turadi. Hozir bu yerda jonli efirimizda ukamizga Murodjon jonli chalib berdilar. Anvar aka, siz hozir musiqiy bilimlarni sinab ko'rdingiz. Sinab ko'rdim bir narsani. Endi men dunyoviy bilimlarni sinab ko'rmoqchiman shu mehmonlarimiz. Dunyoviy bilimlarni sayda pesin erkalar xushyor bo'lasiz, kap xushyor bo'lasiz. Intellektual qadriyatlar rivojlangan. Sherbekni ham jonli ijroda bir sinab ko'rsin, nima deysiz? Albatta, keling, bitta o'yinimizdan keyin. Bo'ldi. O'tirib oling Murodjon siz. Viktorinamiz bor va mana shu hozir ishtirokchilarimiz keling ikkita komandaga bo'linib olamiz. Ikkita jamoaga. Xo'sh. Sherbek boshchiligidagi jamoa, mayli Yulduzxonni ham jamoaga qo'shib turamiz mehmon sifatida va mana Uyg'ur brend jamoasi. Hop. Hozir sizlarga savol beriladi. Fakt ya'ni aytilnadi, savol emas, fakt keltiriladi va siz uni to'g'ri yoki noto'g'riligini 5 soniya ichida aytishingiz kerak bo'ladi. Fakt mana bu ekranda ko'rinadi. Va mana shu ekranga qarab turamiz edi. 5 soniya ichida xayrli siz sanab turasiz kim to'g'ri ko'proq javob berdi. Kelishdik. Rejissorimizdan iltimos qilardik. Hozir mana ma'lumotlarni birin-ketin bizni ekranga chiqarib bersalar. 7-chi tugmani bosib o'ring. Ma'lumotlarni chiqarib berganlarga qadar bir narsa o'qib bersam maylimi? Botimizga kelibdi. Hozir uyg'urcha qo'shiqni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Maza qilib miriqib mana Haydarov Umidjon ismli yigitimiz maza qilib raqsga ham tushdim, deyaptilar. Milliy gvardiyada xizmat qilayotgan ekanlar, fursatdan foydalanib Mehriniso Mirzakarimova hamda E'zoza Husanovaga o'qishlarida omad tilab qolaman, debdilar. Bor bo'lsin. Rahmat. Juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Viktorina boshlaymiz, diqqat qilamiz. Hurmatli tomoshabinlar, Viktorinamizni boshlaymiz. Agar imkon bo'lsa rejissorimizdan yordam so'raymiz. Viktorinani ekranga beramizmi yo bu yo tomondagi ekranga beramiz? Qaysi bir monitorga beramiz? Kattagami, kichigami?
Mana. Mana. Diqqat, marhamat. Yozda Eyfel minorasi qishdagidan ko'ra uzunroq bo'ladi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri. Noto'g'ri. Sizni javobingiz? Noto'g'ri. Noto'g'ri. Demak, ikkala jamoa ham noto'g'ri javobni tanlashdi va hozir to'g'ri javobni ko'ramiz. To'g'ri, chunki minora butilgich metaldan qurilgan bo'lib, metal esa issiq temperaturada kattalashar ekan va 15 sm-ga balaroq bo'lar ekan. Ikkinchi savol. 8 oyoqning yuragi ikkita bo'ladi. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Sherbek? To'g'ri. To'g'ri. Demak, ikkala jamoa ham to'g'ri deb javob berishdi. Siz hisob-kitob turing. Hozir esa ko'ramiz. Noto'g'ri, chunki 8 oyoqning 3ta yuragi bor ekan. 3ta, 2ta emas, balki 3ta. Endi 3-chi savolimiz tuyaning o'rkachlarida suv zaxirasi joylashgan bo'ladi. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Sherbek? Tuya chunki sahroda ko'p yurgani uchun o'ziga zapas, zaxira yig'ib oladi-da suv. Javob esa noto'g'ri. U yerda zapasga olingan oziqa moddalari bo'ladi, hattoki 50 kg-gacha yog' yig'ishi mumkin ekan. Qarang, keyingi savolimiz, Kolizey amfiteatrni qurishga 75 yil vaqt ketgan. To'g'rimi, noto'g'rimi? Qaro javob beringlar. Noto'g'ri. Noto'g'ri. Sherbek? Noto'g'ri, noto'g'ri deydi. Noto'g'ri. Va javob noto'g'ri, chunki 8 yil davomida qurilgan ekan, 75 yil emas. Keyingi savolimiz, ba'zi bulutlarning og'irligi avtomobildan oshishi mumkin. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Bulut, bulut avtomobil og'irligidan ham og'irroq bo'lishi mumkin. Sizning javobingiz? To'g'ri. To'g'ri. Hozir javobni kutamiz. Juda ham to'g'ri, hattoki bitta parovozni og'irligidan ham og'ir bo'lishi mumkin ekan. Keyingi savolimiz, timsohlarni daraxtga chiqa olish qobiliyati ham bor. Yo'q, noto'g'ri. Sizning javobingiz noto'g'ri deysiz. To'g'ri javob. Soniyalar. To'g'ri, 2 metrgacha daraxtga chiqa olishi mumkin ekan. Timsohlar ehtiyot bo'lasiz. Afrikaga borganda ehtiyot bo'lasiz. Ilonlar 4 yilgacha oziqasiz yashashi mumkin. To'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri. Noto'g'ri. Sherbek? Biz to'g'ri deymiz. 4 yilgacha oziqasiz yashashi mumkin. Demak, hozir noto'g'ri javob 1 yilgacha, uzog'i bilan 1 yilgacha yashashi mumkin ekan. 2 yilgacha deymiz. Keyingi savolimiz, akulalar to'xtovsiz harakatda bo'lishadi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Beto'xtov, tinimsiz harakatda bo'lishadi. To'g'ri? To'g'ri. Sherbek, sizning javobingiz? Bizning to'g'ri. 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 Hozir esa to'ppa to'g'ri. Chindan ham agar ular harakatdan to'xtashsa cho'kib ketishligi mumkin ekan. Va bizda navbatdagi savol, kenguru yer yuzidagi yagona xaltachali jonivor hisoblanadi. To'g'ri? Noto'g'ri. Bizda ham noto'g'ri. Noto'g'ri. Nima uchun noto'g'ri? Yana demak xaltachali jonivorlar bor. Va to'g'ri javob chindan ham noto'g'ri. 100 ga yaqin xaltachali jonivorlar bor ekan. Navbatdagi savolimiz. Hozir Sherbek ijrosida ajoyib qo'shiq tinglaymiz. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri ekan. Javobimiz to'g'ri, lekin mana shu qo'shiqni keling yana bitta navbatdagi faqat qo'shiqni Sherbek boshqacha qilib aytib beradilar. Bizda qo'shiqli rebus ham bor. Anchagina tayinlangandim, shuning uchun hozir sizlarga rasmli orqali qo'shiqni nomi aytilinadi, siz shu qo'shiqni kuylab berishingiz kerak. Ya'ni nomi aytilmaydi, faqat rasmlar bo'ladi. Rasmni jamlasangiz, shu qo'shiq ham kelib chiqadi. Harakat qildik barcha uchun tanish va mashhur bo'lgan tanonalarni tanlashga. Endi umid qilamizki, sizga qiyin bo'lmaydi va albatta topa olasiz. Ha, savollar ham ko'payib ketdi hozir yoshlar bot kanalida. O'zim yoshlar oqshom bot kanalida. Ularga navbat beramiz va albatta qadrli tomoshabinlar bemalol savol yo'llashinglar mumkin mehmonlarimizga. Sherbek akamizga mana Marg'ilondan savol kelib chiqdi, Samarqanddan ko'plab savollar kelib turibdi. Bu orada javob berib kelsalar bo'larmikan? Shu biznesda hamkoringiz kim bo'lgan boshida, kim yordam berganda Marg'ilondan bizga ismlari hozir Shohnur so'raydi. Xomiymi yoki ijodkorlarmi? Xomi, hamkor, yordam hamkor deydi. Hamkorimiz Xomi boshida Jahongir Tursunov degan akamiz menga juda ham ko'p yordam berganlar. Murat aka degan akamiz, keyin Olim aka, Uzoqov, yaqin do'stlarim yordam berishgan. Ijodda endi juda ham ko'p insonlar yordam berishgan.
hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Fursatdan foydalanib ustozlarimga ham kattakon rahmat aytaman. Institutda, maktabda, bog'chada menga tahsil bergan, yana magistrda o'qiganimda tahsil bergan barcha ustozlarimga rahmat deyman. Yashang. Bizda esa hozir rasmlar tayyor ekan. 8-chi tumani bosing. Albatta, hozir hammasi. Mana, mana bu rasm. Nimani, qaysi qo'shiqni sizni yodingizga solyapti? Kuylab bersangiz bo'ladi. Yomg'ir. Yomg'ir. Alaqasi yo'q. Shahar. To'rtta rasm bitta javob bo'lsin. Uyqu, uyqu kelyapti. Yomg'ir, tuman. Maydalar, maydalar. Kumush Razoqxonning qo'shiqlari. Albatta, Anvar aka qoyil. Siz jamoani o'rnatgan bo'lsangiz, Anvar aka hali 4 ekan, 4-chi vakil bo'ldi sizda aka. Maydalar, to'pat bo'ldi. Mayda mayda bo'ldi yuragim. Tongatguncha qayta qaytalab sevasammi deya so'radim. Oyi, navbatdagi rasm. Rasmlar jamlanmasi. Marhamat. Uyda yig'ib keldingizmi rasmlarni? Albatta, mana bu. Mening yorim maskolarga ketdi. To'pa-to'ra O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning qo'shiqlari Moskvaga ketdi. Rasmda siz ham bormisiz? Davom etamiz. Navbatdagi rasmlar jamlanmasi. Sizlar qo'shilinglar, qo'shilinglar. Maftun bo'ldim, maftun bo'ldim, go'zal bir jonomga. Maftun bo'ldim, jondan aziz, xumor ko'z jonomga. Ikkala jamoaga ham ofarin va bizda navbatdagi rasm. Ha. Rasm, a, million alıq roz. Kuylang. Жил был художник один, домик имел и холсты. Молодец, да, вот красиво. Но он актрису любил, то, что любила цветы. Молодец. Хам кошек тоже топлый. Браво. Qalon ko'rdim tuyalari buzlab kelar. Yashay. Nortiyada meni yorim izlab kelar. Molodets. Menga bergan va'dalari esdan chiqdi. Qoyilman, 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 qoyilman. Ya men shunchalik. Mana shu rebuski qiziqardim-u, lekin kollektivni, kollektivni jamoa bo'lib siz topishingiz qiyin. Jamoani 4-chi ishtirokchisi bo'ldingiz. Siz birinchi qo'shiqda eng qiyin qo'shiq topdingiz. Rahmat, rahmat. Endi hamma narsani navbati bilan bo'lganda, navbatni endi Sherbek ukamizga berib so'rayman deysizlar. Albatta, va'da berilganidek. Marhamat. Jonli ijroda eshitamizmi? Jonli ijrodami? 75 temp. Midan olamiz deyaptilar hozir. Hozir agar ijozat bersanglar, bemalol, bemalol. Yaqinda bir yangi qo'shiq ustida ishlayapmiz. O'sha xalqimiz sevgan, xalqimiz bilgan bir mashhur qo'shiq bor. Dadaxon Hasanov ustozimizni bir mashhur qo'shiqlari bor. Rauf Parfi she'ri bilan Laylo degan qo'shig'i cover. Laylo. Cover versiyasini ishlayapmiz. Yo'q, yo'q. Balki o'chgan edim. Balki o'chgan edim yodingdan. Yunusxon yodidan o'chib ketdi. Laylo, Laylo. Marhamat. Agar ijozat bersanglar. Bemalol, marhamat, marhamat. Balki uchgan edim yodingdan, shirin xayolingni buzdimmi? Laylo, Laylo, seni yoningda bir dam ko'rmoqchi edim o'zimni. Dil navozim, dil afkorim, yoningga uchay Laylo. Hislarimni yo'llaringga marjonday sochay Laylo. Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay Laylo. Agar sevgimni rad etsang qaylarga qochay Laylo. Sova so
yana paydo buldum yolingda yollaringda yana bosladım bechora qalb senin kuyingda ko'zlaringda mening ko'zlarim birgalikda Dil navozim, dil afg'orim, yo'lingga uchay, Laylo. Hislarimni yo'llaringga marjonday sochay, Laylo. Senga yolg'iz Saklaganım kalbimni açay Layla Eğer sevgimni reddetsen Kaylarga koçay Layla Layla Rahmat. Sizga rahmat, sizga rahmat. Boringlarga shukr. Maza qildim. Zo'r, zo'r. Endi biz quloqimizga to'g'risini aytsam, Layloni boshqacha ohangda tinglaganda, hozir siz ham Sayid aytdingiz, ohang birozgina boshqacharoq ekanmi dedingiz-ku. Haqiqatan 3-chi tug'ilishi bo'ldi. 3-chi tug'ilishi bo'ldi Layloni lekin. 3-chi tug'ilishi bo'ldi. Endi o'rtoqlar, hammamiz chap tomonga nazarimizni tashlaymiz. Saidaxon, xayrli. Nargizaxonga tashlaymiz. Zerk qolmadi Nargizaxon? Yo'q. Yoningizda singiz zerk qolmadilarmi? Yildiz xon. Men juda ham xursand. Men aytdim-ku, ko'rsatuvni boshida ko'rsatuvimiz juda ham qiziq bo'ladi deb. Rosa qiziq bo'lyapti menga. Juda ham qiziq bo'ldi. Nimalarni? Yildiz xon o'z qo'l mehnatlari bilan qarang, qanaqa chiroyli anorni yasadi. Nimalarni o'rgandingiz Yildiz xon? Ham bir. Anor yasashni o'rgandim. Hozir so'ramoqchi edim, mana buni qanday qilib yasagansiz deb. Soat. Bu soat, bu suyuq klaydan, xuddi shu suyuq klaydan ishlaganmiz. O'zini maxsus qolpi bor. Yildiz xon, kameraga shunda nigohingiz bilan, qo'lingiz bilan shunda ko'rsatib o'tirasiz. Qizirib turibdi o'zi. He, ana. Mana bunaqasiga. Bu boya aralashtirgan suyuq deymiz, bu. O'zbek aytdi, maxsus yaratdim. O'zini maxsus qolpi bor, o'sha maxsus qolpimizga suyuq klayni tayyorlab olib, ranglar bilan ishlab quyib olamiz va 6 soatdan 8 soat vaqtida qotadi bu. Mana bu orqasiga boya aralashtirgan suyuq klayimiz. Yo'q, mexanizmi bemalol o'zini teshadigan bilan teshib olib, drelda, mini drelda teshib olamiz, albatta. Bu shunga moslashgan. Ha, bu anor qurmagan hali. Yo'q, 6 soatdan 8 soat vaqt ketadi. Ba'zi birlariga 1 sutka vaqt ketadi. Tong otib qolar ekan-ku. Tong otib qoladi. Qimirlash kerak. Buni bizga sovg'a qilyaptilar. Albatta. Siz shu yerda 6 soat qolasiz, qotgandan keyin ketasiz. Ishonib bo'lmaydi, qo'lingizdan chiqib ketib qoladi. Qani kirasiz? Bo'yoq olib ketib qolasiz. Siz gapingiz bor-ku, bo'yoq qurmagan deysiz. Mana. Hozir nimaga shama qilyapsiz, sayrlo? Topdingiz. Yasin, yasin. Yulduz xonni biz hurmat qilamiz, hurmatli holatda hazır qilamiz. Xohlasalar shu anordan soat yasasinlar. Xohlasalar shkaf yasasinlar. Shkaf yasasinlar. Xohlasalar bosh kiyim yasasinlar. Yulduz xon. Yulduz xon. Boringizga shukr. Boringizga shukr. Studiyamizga qo'yib qo'yamiz. Har safar eslaymiz sizlarga. Siz studiyaga qo'ymaysiz. Buni xonaga olib qo'yasiz. Studiya keyingi ko'rsatuvga dekoratsiyani yasash kerak bo'ladi. Foydasiz yaxshi. Foydasiz desa yaxshi, to'g'ri. Bizga ham yaxshi. Xo'sh. Omad yor bo'lsin. Juda ham chiroyli bir san'at. Barakalla. Undan tashqari dekoratsiyalar ham yasir ekanlar. Boya ko'rdim. Ha, dekoratsiya borasida aytib o'tdik. Nasib qilsa, Nargizaxon biz siz bilan maslahatlashib, mana shu studiyamizni bizga o'z xohishingizni qo'shib, yana bir chiroyli bir o'zingizni fantaziyalaringizni ishlatgan holatda, masalan, biz bilan birgalikda hamkorlikda shu studiyamizga bezak berishga yordam bersangiz, bizning boshimiz osmonga yetgan bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri, hamkorlarimiz juda ham ko'p bizda. Har bitta insonning fikri baribir bizning ko'rsatuvimiz zo'r bo'lishiga yana ko'rimli bo'lishiga sabab bo'ladi va kutib qolamiz fikrlaringizni nazarda bo'ladi. Albatta. Shu o'rinda yoshlarga ham bir motivatsiya bersangiz, tak maslahatlaringizni bersangiz. Mana Yulduzxon ham yoningizda o'tiribdilar. Yulduz eng ichimizda yoshlari Yulduzxon. Hattoki mana shu bizning teleoperatorlarimizni ichida umuman guruhimizni ichidagi eng yoshi shu Yulduzxon bo'ladi. Go'dak. Go'dak. 18 kirdim menga. Hech qachon 18 yoshmayman. 18 kirganlarga ham ancha bo'ldi o'zi. Ha, mana takliflar tushyapti. Xususan keliningizdan ham men ham borsa bo'ladimi? Salom chachibsizmi? Nima dedi? Qattiq ha dedim, ha deb qo'ydim.
Bot. Yo, botdan ham lekin juda ko'p savollar kelyapti. Uyg'ur band jamoasiga ham minnatdorchilik bildirishyapti. Omad yor bo'lishini tilab qolishyapti. Sherbekka juda ko'plab savollar kelishyapti. Nargiz Pogogo qana qilib shogird tushsak bo'larkin deb. Sizga qana qilib bog'lanish kerak? Telefon raqamingizni aytib qo'ying bo'lmasam. Instagram profilimiz bor. Instagram profilimiz Epoxy Studio UZ. Sekra aytmasangiz bir xillar quloq ilg'ib olmaydi. Men ham eshitib qoldim. Epoxy Studio UZ. Epoxy. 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 Да. Нима маънони билдиради? Суюк, клей бу, эпокси смола, ўзи суюк елимни номи. Epoxy Studio UZ. Instagram саҳифасида бу, ҳа, албатта Telegram каналимиз ҳам бор, Instagram профилимиз ҳам бор. Facebook-чи? Facebook-да ҳам бор. Facebook-да очинг, ага бўлмаса. Facebook-да жуда ҳам маданиятли инсонлар ўтиришади. Шунга ёзиб беринг. Қанча муддатда ўрганиб олиш мумкин мана шу хунарни? Endi qancha muddatda o'rganishi, masalan, o'rganayotgan narsasiga qarab. Aha. Sherbek, do'stim, siz masalan, endi ijodkor sifatida boshqacha talqin ham qilasiz-ku, nimadir oldingizmi? Masalan, uyga borib, farzandlaringiz bilan yoki juft halolingiz bilan nimadirlarni ixtiro qila olasizlarmi? Nima deb o'ylaysiz? Albatta, bu narsa juda ham yoshlarni o'sha ongini rivojlanishiga katta yordam beradi. Mani qizim ham shunaqa narsalarga juda ham ko'p qiziqadi. Hozir efir tugagandan keyin Nargiz opamni bir koordinatlarini, haligi telefon raqamlarini olmoqchi edim. Balki qizimni bir tugarakka taklif qilmoqchi durman kelajakda agar qizim xohlasa. Lekin rosa qiziqadi. Bu chunki bolani motorikasi ishlashiga, o'sha miyasini rivojlanishiga, xotirani kuchli jamlab qolishiga juda ham katta turtki bo'ladi. O'zim mehnat har tomonlama yaxshi. Mana kasb kasb deymiz, to'g'ri, kasb tanlash ham yaxshi. Bir xil qizlar bor, turmushga chiqqandan keyin ishlay olmaydi. Turmush o'rtog'i ruxsat bermaydi, to'g'risini aytish kerak. Mehnat bo'lsa, mana mehnatdan rizqing unar deydi-ku. Ham pul topasiz, ham o'zingizga ham yoqar ekan. Haqiqatan boya aytib o'tdilar, biznes boshlasangiz bankrotga uchrashingiz mumkin, lekin mehnatingizni hech kim tortib ola olmaydi. Hunarni albatta. Har qanday inson masalan biznesni boshlashi mumkin, kimdadir ishi o'xshab ketadi, kimdadir o'xshamaydi, kimdir kasotga uchraydi. Hunarda esa hech qachon kasotga uchramaysiz. Albatta har doim hunaringiz o'zingiz bilan birga. Xohlagan paytingizda boshlantirishingiz mumkin. Men yaqin oilani ichida bir narsani ko'rdim-da, haligi hidli atirlardan, atir sovunlardan bir ajoyib guldastalarni bir ukamizni shunday guldasta yasashni o'rganib olibdi. Juda ham biznesi juda ham rivojlanib ketdi. Hattoki masalan, uyga ham ana shu gultuvakdan, sovundan yasalgan gullar dastasini olib qo'ydim. Ochig'ini aytaman, shunday uyga qo'yuvdim. Uyga shunaqa chiroyli, nima deydi, boy hid taralib ketdi-ki. Shart emas. Yo'q, shart emas ekan. Eng qizig'i buni nomada hidi ketib qoladigan bo'lsa, shunda borasiz-da. Yo, pis-pis emas, shunda suv tegiga borib, nima, chayqa borsangiz bo'ladi. Suv tagida. Ustiga bo'ldi. Yo, ustiga suv sepsiz. Ustiga suv sepsiz, ya'ni sepsiz, o'sha yerda qayta tiklanadi. Nima. Chay qorgan bo'lsa, menga boshlanadi. Yo, ustiga yaqin yurmang deyman o'shancha. Nargiz opa to'xtab qolmaydilar menimcha. 10 ta hunar kam Nargiz opaga. Yana qanaqa rejalar bor? Yana qaysi hunarlarni egallamoqchisiz? Masalan, hozir yasayotgan narsalarim juda ham ko'p. Masalan, ayol kishi yasamasa bo'ladigan ishlarimiz ham bor. Erkak kishilar qiladigan ishlarda ham jurnalni stollar yasaymiz. O'zingiz albatta saytlarimizda bor. Mana shu xom ashyoda yasaysizlar? Da, bu именно sumaladan quyilgan, qalinligi 6 sm, 8 sm bo'ladigan qalinlikda ishlasa bo'ladigan. Tomoshabinlarimizga keling ko'rsataylik nimaligini. Bu nomi nima buni? Bu epoksidning sumaladan svetilnik yasalgan. Mana Sungi chiroq. Da, bu hali chiroq qo'ymaganmiz, masalan. Yasasa bo'ladi degan maqsadda. Shuttalar. Sal yirik planni ko'rsatsanglar, mana mana shu ajoyib daraxt ichkarisiga ekib qo'yib, tegidan masalan simni kirg'azib, chiroq qilib yoqib qo'ysalar ham bo'lar ekan. Tomoshabinlarimizga tavsiya qilamiz, asab tolalaringiz uchun juda ham foyda. Kimdir to'xtatib olaveringlar. Mana ko'ring, marhamat. Ichida haqiqiy gullarni quritilgani solingan. Yashang. Tabiiy bo'lib, yirik planlarni ko'rish kerak. Siz tabriz bilan aytgandingiz. Endi o'shani men hozir kameraga qarab sekin-sekin harakat qilib aytgani ketyapmanku, orqadan shunaqa chizma. Xo'p, tomoshabinlarimizni zerksib qo'ymaymiz.
tomoshabinlarimiz zeksib qo'yamiz chunki rejissyorlik pultidan iltimos qilishdi. Uyg'ur band qo'shiqlaridan yana bir tinglaylik. Biz ochiqlik aytganda pultda o'tirib juda ham mazza qilyapmiz deyishdi. Sherbek ham qo'shiqlarini tinglab mazza qilishdi. Yigitler yana bir bora sizlarni sahnamizga taklif etamiz. Ko'pgina muxlislarimizni iltimoslarga qo'shiqni ijro etib berasizlar. O'zi Guloyimni so'rashyapti. Qo'shiqning nomi Ishonma. Ishonma. Ne ver? Ne ver? O'zi Uyg'ur tilida Ishonma, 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 Ne ver? Muzika jasur batasi. Aha. Maya i slava moye. Bol, marhamat. Bo'ladimi? Ha, da. Seni sizga muntazir. Şenme, şenme. Cananım, canan yürüğümde aldığımız engel, aldığımız engel, aldığımız engel. Hıyalım, hıyalım benim yarın sen üzende, sen üzende, sen üzende. Kimin sen, işemme sen onun etkan sözüge, etkan sözüge, etkan sözüge. İşemme, işemme. Yalgan sözlerge aldap getirdi hu Şıqlap kalır sen tümde sen de ki yüz Yalgancı şigitke okşaydu Çırayga aşık olup sen cananın bir gün sen Yalvuz kalır sen Uxlamaysan, uxlamaysan cananım Menen etkan sözünü anlamaysan Anlamaysan, anlamaysan cananım Sögümünü sana derdime kılsam Karımaysan, karımaysan gül yarın Bile buluşma sen yarım halaysan Yarım halaysan buluş ne Şenme, yalgan sözlerge aldap getirdi hu Şıqlap kalar sen tümde sen teki yüz Yalgancı, şigitke okşaydu Çırayga aşık olup sen cananın bir gün sen Yalvuz kalır sen Katta rahmet, katta rahmet. Voy. Eng mazza qiladigan joyimchi shu ko'rsatuvimizni yakuniga yaqinlashib qolganda hamkorlarimizning sovg'alarini aziz mehmonlarimizga ulashganimni mazza qilaman.
Yana bitta mazaqlar ham hozir. Mazaqlar. Fursat yetdi. Fursat yetdi. Bosing odam. Bosamiz. Hamkorlarimizga kattadan katta rahmat aytamiz. Nur savdo belgisi. Nur suvlarini ichib nurli bo'lib yuring. Ma'ruf savdo belgisiga ham katta rahmat deymiz. Maxsus konteynerlarni bizning mehmonlarimizga taqdim ettilar. Bu yerda sharshara kalbasalari bor. Sharshara savdo belgisiga katta rahmat deymiz. Studiyamizni bezashda mana bu ajoyib gilamlar bilan dizaynerlik yo'nalishini bizga taqdim etib, studiyamizni bezab bergan Decavella savdo belgisiga qolaversa, mana mehmonlarimiz mazza qilib yumshoqqina kreslolarda o'tirishibdi. Woodline savdo belgisiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz mehmonlarimizga esa markazga taklif etamiz. Markazga azizlar. Mehmonlarimizga ham tashrif buyurganlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bugun mana juda ko'p narsalarni bilib oldik, juda ko'p narsalarga guvoh bo'ldik. Sherbek, sizga ham rahmat. Ko'rishib turganimizdan xursand bo'ldik. Siz bilan tanishganimizdan xursandmiz. Juda ko'p ma'lumotlarni oldik. Uyg'ur bandga qo'shiqlar uchun tashakkur bildirib qolamiz. Juda ham chiroyli sho'xchang taronalar kayfiyatimizni 100 darajaga ko'tara oldi. Sherbek, zerikib qolmadingizmi? Yo'q, aslo. Nargiz aka. Qanaqa his tuyg'ular qanaqa bo'ldi? Keling, oldiramiz. Keling, his tuyg'ular qanaqa bo'ldi? Juda ham chiroyli bo'ldi. Xursandman taklif qilganlaringizdan. Maza qilib dam oldim. Bizni shogirdlikka olasizmi? Albatta. Va'dalarni oldik. Yigitlar, kayfiyat qanaqa bo'ldi? Maza qildinglarmi? Siz ham keling. Ukam, siz ham keling, kelinglar, kelinglar. Bugungi bizning qahramonlarimiz bizi bugünkü kahramanlarımız bana şu bizi aziz mehmonlarımızın barchasi bo'ladi ve ko'rsatuvimiz yakunlanishiga hali birozgina vaqt bor ekan, o'tkir ovoz rejissyorimizdan iltimos qilamiz, so'nggi qo'shiqqa ham tayyorgarlik ko'rib qo'yasiz va Sherbek do'stimiz ijrosida so'nggi qo'shiqni tinglab qolamiz. Hamma raqsga tushadi deysiz. Hamma raqsga tushadi. Bo'ladi mi? Xayrli boshchiligida ham boshlayman. Intizormush degan qo'shiq. Intizormush degan qo'shiqni Sherbek do'stimizdan. Yangi premyera qo'shiq. Bo'ldi. Bo'ldi. Marhamat qilasiz. Marhamat qilasiz. Yoshlar oqshomida premyera. Intizormush. Hammani raqsga taklif qilaman.